Selamun aleyküm. İliminizi yolda aksın. Rızk masalası da sağlığı bile yürümem. Büyürtmalar düşerdi. Bu büyürtmalarla benim özümü kılımı yıkmaydı. Büyürtmacının kılığına borup, sağlığa kılıp, bu insanın özüge sotaman şu rızk manga halol mu ki toplam kılığı? Hop, şimdi oldu birdi masalaları. Savdo sotuq masalalari, voqealikda bo'lib turgan ishlarda shunga o'xshagan umumiyroq savol bilan konkret javob qiyinroq. Qiyinroq, chunki hozir umumiyroq u va siz borib bu masalalarda meniki to'g'ri ekan deb bir kishiga aytishingiz kerak bo'lgan masala. O'shaning uchun u ikki tarafni eshitiradigan narsa. Shariatga ko'ra Alloh taolo savdoni halol qildi. Qur'on savdoni umumiy zikr qildi. Ahallallohul bay'a dedi. Savdoni mutlaq halol dedi. Va harrama riba dedi. Riboni o'zini shartlari bor. Ribo harom dedi. Savdo bilan riboni yonma-yon zikr qildi. Demak, ular jivor, yonma-yon yuradigan narsa. Ozgina adashgan bu yoqqa, ozgina adashgan bu yoqqa ketib qoladi. Shuning uchun savdo, savdogarlik eng taqvodor odamlarning ishi. Qiyomat kunida nabiylar, siddiqlar bilan birga halol tijoratchilar turiladi. Shahidlar bilan birga bo'ladi ular. İbn Umar aytganlar. Men deganlar Alloh yo'lida jihodda o'lish bilan birga undan kam ko'rmayman deganlar savdo mollarimni ichida o'lib qolishligini. Shu yo'lda yurish, yuribchini katta ish deganlar. Imom Muhammad Abu Hanifaning shogirdlari bir qancha kitoblar yozganlar. Shogirdlari so'rashgan, juda ko'p mavzuda kitob yozdingiz. Endi bizga taqvo haqida Zuh, tasavvuf haqida ham bir kitob yozib bering, deyishganda u kishi yozganman deganlar. Qaysi kitob? Savdo kitobi deganlar. Savdo kitobini o'qib, o'shanga ko'ra savdo ishi bilan shug'ullangan odam eng taqvodor odam. Chunki naqdni tepasida yuradi u. Puli yo'q odam taqvodor ko'rinaveradi. Cho'ntagi 3-4 so'm pulchisi bilamiz kim taqvodormi yo'qmi. O'sha naqd pulni tepasida Xudoni eslagan, shunaqa masalalar kelib qolganda savol berib, masalasini yechishga harakat qilgan odamni Alloh taolo yaxshi ko'radi. Buni o'rganish kerak. Savdo kitobini o'qish kerak, o'rganish kerak. Siz aytayotgan gapni zohirdan joiz jihati bor. Mana bu narsa bo'lsa-chi degan savolni bersam, nojoiz bo'lib qolishi mumkin. Sizning javobingizga ko'ra, buni, demak, har bir odam qilayotgan ishining holini o'rganishi farzi ayn. Savdo qilyapsizmi? Shuni ilmini o'rganishingiz kerak. Buni kitobini o'rganish kerak, ulamoni oldiga borish kerak, masalani to'la to'kis qilib olish kerak. Siz bir odamdan pul olib, o'shanga olib kelib berishingizda vakil bo'lib oylik olsangiz bo'ladi. Shu ishni olib kelib beradi, shu foydani aytasiz, shuncha men oylik ishlayman. Shunda mulkka zomin bo'lmaysiz. Bunda zominlik masalalari bor. Yo'q, sizga pulni bersa-da, o'zingizni pulingizga qo'shib oling. Bu sizga oldindan berayotgan masalan qist, bayboshi desa u joiz bo'ladi. O'zingizni mulkingizga borib olib kelasizda, buni pulini oldindan bir qismini olgan bo'lasiz. Savdo qilgandan keyin aytasiz, men pulni bir qismini oldim deysizga sotasiz. Ya'ni ko'pda buning gapi. Ya'ni umumiy bir joyda xususiy masalaga konkret javob qiyin. Tushundingizmi? Kitoblardan o'rgansak bo'ladi savdo qoidalarini. Kitoblar lekin afsuski ko'p emas. Arabcha kitob o'qish bilsangiz, arabcha kitoblar bor lekin ko'p. Bizda o'zbekcha kitoblar hozir hazratning kitoblari asosan. Kifoyada ham bor, bay kitobi bor. Keyin bozor bor, qarz degan kitoblari bor. Endi chiqyapti. Mana bu avvalab aytdim men. Taqiy Usmoniy hafizahullohning ikkita kitobi bor. Buxus 2 jild. Tarjima bu bo'lgan bu. Chiqyapti inshaalloh tahrirda. Yana fiqhul buyu' degan, ya'ni savdoning fiqhi degan alohida kitoblari bor, u ham tarjima bo'lgan. Biz o'zimiz Misrlik bir doktorni zamonaviy moliyaviy muomalalar fiqhi degan kitobi bor. Shuni tarjima qilganmiz. Men o'zim kotiblik qilganman o'sha kitobga. U turibdi, u ham tahrir qilinyapti. O'shalar chiqib qolsa inshaalloh ancha yana yengillashadi. Lekin baribir ehtiyojni qondirmaydi. Savdo masalasi juda ham nozik masala va butun millatni umurtqa pog'onasi bu. Bunga astoydil harakat qilish kerak va fiqhni ilmini o'rganib olish kerak.